يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ilimizda ko'rsatuvning ixlosmandlari, ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini tasvirga olish uchun biz Qirg'izistonning eng chiroyli manzaralarga ega bo'lgan maskanlardan biri hisoblangan Arslonbobga tashrif buyurdik. O'zingiz bilganingizdek, Arslonbob nafaqat qirg'izistonliklar, balki qo'shni yurt vakillari tomonidan ham juda ham ziyorat ko'p marotaba ziyorat qilinadigan joy, chunki bu yerda dam olish maskanlari juda ham ko'p, salqin havosi bilan, chiroyli sharsharalari bilan juda ham taniqli bo'lgan joy. Va bugun mana shu joyga tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz, qolaversa mamlakatimiz mehmonlariga ham savollar beramiz va ularning ilmlarini tekshirib olish imkoniyati bo'ladi. Agar tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Keling, bir so'rab ko'ramiz. Qani, birinchi savolimiz, Ibrohim alayhissalomning nechta o'g'li bo'lgan? 4-tami, 3-tanikini olib bordi. Shuni o'qimayapman, uzraman. Ibrohim alayhissalomning nechta o'g'illari bo'lgan? 2 o'g'li bo'lgan. Ismoil bo'lgan bittasi, Ishoil. Demak, qabul qilamiz. Ismoil alayhissalom, Ishoq alayhissalom, ikkita o'g'li bo'lgan. Xo'p, javobni qabul qilamiz, mana shu to'g'ri javob. Ahmad alayhissalomning o'g'illari qancha o'g'li bo'lgan? Man bilmayman. Vau, Ibrohim Muhammad Ibrohim alayhissalom. Ha, Ibrohim alayhissalomning payg'ambari. Qancha bo'lasiz? Yo'q, bilmayman. O'g'illari payg'ambarlar. Ibrohim alayhissalomning nechta o'g'li bo'lgan? Aka, men yaxshi bilmayman, yo'q, ochiqga. Ishoq va kim? Ishoq va Isroil. Ismoil? Ha? Isroil. Isroil. Yo'q. Ismoil. Ismoil. Isroil. Ibrohim alayhissalomning qancha o'g'li bo'lgan? Janoblarni aytdi. 2 o'g'li bo'lgan. Ismoil alayhissalom, Ishoq alayhissalom. 2 o'g'li bo'lgan. Ismoil, Ishoq. Ismoil alayhissalom, Ismoil. Birinchi so'rov, cho'g'i cho'g'i beraverasizmi? Ha, bo'ldi, cho'g'i. Demak, birinchi so'rovimiz Ibrohim alayhissalomning qancha o'g'li bo'lgan, janoblarini aytdi. Ibrohim alayhissalom. Bay, bilasizmi? Aka, shuni bilmayotganmiz, siz janoblaringizchi. Bilmayman. Uzraman. Ibrohim alayhissalom, nechta o'g'li bor? Bilmadim, uzr aka. Assalomu alaykum. Qanday, salomatchilaringiz yaxshimi? Savol javobga qatnashasizmi? Yo'q. Qisqa savol, bitta eshitib ko'ring, bitta eshitib ko'ring. Prosto aytib ko'ring, mana birinchi savol, Ibrohim alayhissalomning nechta o'g'li bo'lgan? Hozir. Ha? Yo'q. Hozir. Ismoil va Iso. Qabul. Biz mana topa olmadim. Ismoil va Ishoq alayhissalom. Alayhissalom. Kim? Ishoq alayhissalom. Ishoq va Ibrohim alayhissalomning ikkita o'g'illari bo'lgan. Ishoq alayhissalom yana va Ismoil. Birinchi savol, Ibrohim alayhissalomning o'g'illari nechta bo'lgan, ularning ismlari? 2 Ismoil, Ishoq. Birinchi javobni qabul qilamiz va mashalloh, birinchi savolga to'g'ri javob bo'ldi. Bilmayman, nechta o'g'li bo'lganlar. Ismlarini ham bilmayman. Ishoq va Ismoil. Ismoil alayhissalom bo'lgan. Ishoq alayhissalom, Ishoq alayhissalom. Yaxshi. Savol javobga tayyormisiz? Birinchi savolni aytaman, yaxshilab eshiting. Ibrohim alayhissalom nechta o'g'li bo'lgan? 2 2 Ismlari? Ismoil, Ishoq. Ismoil, Ishoq. Hmm. Juda ham yaxshi. Birinchi savol, Ibrohim alayhissalomning o'g'li bo'lgan va ularning ismlari. Ismoil, Ishoq. Ishoq. Assalomu alaykum. Demak, birinchi savolimiz Ibrohim alayhissalomning nechta o'g'li bo'lgan va ularning ismlari? Ibrohim alayhissalomning 2 o'g'illari bo'lgan, Ishoq va Ismoil va Ishoq. To'g'ri. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Imronbek. Imronbek, demak, savol javobga tayyormisiz? Hay. Bismillah, boshladik. Birinchi savolimiz. Ibrohim alayhissalomning nechta o'g'li bo'lgan va ularning ismlari? Ishoq. Va? Ismoil. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, Arslonbobdagi dam olish maskanlaridan birida savol javobni boshlab yubordik. Lekin ko'plagan yurtdoshlarimiz javob berishdan bosh tortishyapti. Nima bo'lsa ham biz ularni javob berishga majbur qilamiz. Hozir navbatdagi javob bera oladigan ishtirokchilarni qidiramiz. Demak, ikkinchi savol, Muhammad sallallohu alayhi vasallam kimlarga payg'ambar qilib yuborilgan? Endi berilgan javob to'liq bo'lmaganligi bois ikkinchi savolga javob bera olmadingiz. Kimlarga payg'ambar qilib yuborilgan? Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambar shu insonlardan jinlarga payg'ambar bo'lib yuborilgan. Insonlarga, jinlarga, odamlarga, jinlarga. Insonlarga, jinlarga. Ha, kim ekan? Jinlarga. Jinlarga, insonlarga.
insanlarga va jinlarga. Butun dunyo. Butun dunyo ya'ni jami. Payg'ambar yuborilgan. Insonlarga va kimlarga? Jinlarga. Jinlarga. Javob to'liq qabul qilamiz yaxshi. Yer yuzida butun musulmonlarga va jinlarga va insonlarga payg'ambar bo'lib yuborilgan. Butun olam payg'ambarga va jinlarga. Demak, hamma insonlarga va jinlarga. Musulmonlar uchun shu payg'ambarimiz oxir ummatlari bizda endi xudo xolasa. Buni qabul qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Javobni qabul qilamiz. Afsus, bu javob to'liq javob bo'lmaganligi uchun to'g'ri deb ayta olmaymiz. Inson jamiyatiga va jin jamiyatiga payg'ambar qilib yuborilganda. Masalan, xo'p. Bilmayman. Men javobni qabul qilamiz. Javob to'liq bo'lmaganligi bois siz bilan xayrlashishga majburmiz. Ko'zga ko'rinmay turganmi? Har xil narsalar bor-ku. Ан таба албай калдым аке. Жан жаныбарларга да болду, билбейм, аны билбейт экен мен ташна. Яхшы болуп жатты. Яхшы. Кимиң сөз жооп мен өзүңүз көргөнүңүздөй давам этипти. Энди жолдо секен мен şu оюндарга катнашып кеткендер анам сабап менен азгына кыйнайбыз, алардын билимлерин сынап алабыз. Умул Куран деп кайсы сурага айтылат? Fatiha surasiga deb aytiladi aka. Javobni qabul qilamiz. Mashalloh, o'shalar savolga to'g'ri javob berdik. Endi Fatiha surasi. Ummul Qur'on deb qaysi suraga aytiladi? Fatiha surasi keta. Fatiha surasi. Ummul Qur'on Fatiha surasi bo'lishi kerak. Javobni qabul qilamiz. Mashalloh, juda ham yaxshi. Ummul Qur'on deb qaysi suraga aytiladi? Fatiha. Alhamdulillah. Demak, alhamdulillah Fatiha surasi. Fatiha surasi. Fatiha surasi. Qadim bir qalan. Fatiha surasi. Ya'ni Ummul Qur'on deb qaysi sura aytiladi? Fatiha surasi. Ummul Qur'on deb qaysi suraga aytiladi? Ummul Qur'on deb Fatiha surasiga aytiladi. Oxirgi 4-chi savol qoldi. 4-chi savol esa quyidagicha. Demak, Qirg'iziston Respublikasining mustaqil bo'lgan yili va kuni. 1991. 31 avgustdan keyin olish kerak. 1990-yil. 91-yil. 91-yil 31 avgust. 1991-yil 1-sentyabr. Nima? 31 avgustda bo'lgan. 91-yil 31 avgust kuni. Inshaalloh, to'rtta savolimizga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. 91-yil 31 avgust. 1991-yil 31 avgust kuni mustaqillik bo'lgan. Demak, bu javobga, bu savolga berilgan javob ham to'g'ri javob, mashalloh. Tabriklaymiz, o'yinimiz g'olibi bo'ldingiz. 91-yil 31 avgust kuni. Ha, to'g'ri javob. Avgust 31 98 91-yil 1991-yil 31 avgustda. Sizning javobingizni qabul qilamiz, mashalloh. Savollarimiz hammasiga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibasi bo'ldingiz. Ha, demak, bu jajji singlimiz qatnashganligi uchun, ishtirok etganligi uchun mana shu Solixa degan jurnalni sizga esdalik sovg'a tariqasida inom qilamiz. Rahmat katta. Ishtirokchimiz 4 savolimizga to'g'ri javob topib, o'yinimiz g'olibiga aylandi hamda mana shu kitobni homiylarimiz tomonidan tayyorlab qo'yilgan kitobni qo'lga kiritdingiz. Ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin. Inshaalloh bu kitobni ham o'qib chiqasiz degan umiddamiz. Rahmat katta. Ishtirokingizga minnatdormiz. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizni barchasiga to'g'ri javob topa oldilar. O'yinimiz g'olibasi bo'lganingiz bilan sizni yana bir karra tabriklaymiz. Homiylarimiz Imza Akfa kompaniyasi tomonidan kitoblarni sizga esdalik sovg'a tariqasida inom etamiz, qabul qilib olasiz. Ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin, ishtirokingizga rahmat. Navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdi. Qatnashganingiz uchun minnatdorchilik izhor etamiz. Butun jamoamiz nomidan, undan tashqari mana shu homiylarimiz Imza Akfa kompaniyasi tomonidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida inom etamiz. Inshaalloh bu kitobni o'qib ilmingiz yana ham ziyoda bo'ladi. Alloh razı olsun. Rahmat. Alloh razı olsun. Tinchliklar, omad. Navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdi. Ishtirok etganingiz uchun yana bir karra minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Homiylarimiz Imza Akfa kompaniyasi tomonidan ushbu kitobni esdalik sovg'a tariqasida qabul aylaysiz. Inshaalloh bu kitobni o'qib ilmingiz yana ham ziyoda bo'ladi degan umiddamiz. Keyingi safar kelganimizda yana qatnashasiz. Keyingi savollar tayyorlab kelamiz inshaalloh. Rahmat aka ishtirokka. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz jajji bo'lganiga qaramasdan ancha-muncha katta odamlardan ko'ra yaxshiroq javob berdi. O'yinimiz g'olibiga aylandi. Tabriklaymiz. Ismingiz kim edi? Beknazar. Beknazar? Mashalloh, Beknazar. Mana ishtirok etganingizga rahmat. Shu kitobni o'qib, undan ham ko'p narsalarni o'rganasiz degan umiddamiz. Xo'p.
ishtirokingizga rahmat. Demak, bismillahirrohmanirrohim. Mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibi bo'ldi. Ishtirokingiz uchun minnatdorchiligimizni izhor etamiz butun jamoamiz nomidan hamda mana shu kitobni homiylarimiz bo'lgandan biri bo'lgan Imzakfa kompaniyasi tarafidan sizga esdalik sovg'a tariqasida inom etamiz. Qatnashganingiz uchun yana bir karra minnatdorchilik bildiramiz. Bu kitobni o'qib ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin. Rahmat. Alloh taolo sizlarga sharaflarni uyushtirib, xalqqa yetkazganingizlar uchun katta rozichilik bildiramiz. Rahmat. Robbim shu birodarlarimizda qilayotgan ishlarini davomli, xayrli, barakotli qilgin. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizni barchasiga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibasi bo'ldi. Ishtirokingiz uchun minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Hamda homiylarimiz tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida inom qilamiz. Ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin. Rahmat katta. Ilmingizdan qism sizga. Omad bersin hammalaringizga, niyatlaringizga yetdinglar. Hamish ishlaringizlar rivojlanib bersin. Demak, mana jajji ishtirokchimiz hamma savollarimizga javob berdi. Bir amallab, albatta qiyinchiliklarsiz bo'lmadi. O'yinimiz g'olibi bo'ldingiz. Mana shu kitobni o'qing. Inshaalloh namoz o'qish o'rgata. Namoz o'qiysizmi o'zi? Mashallah, uni ham mukammallashtirib olasiz o'qib. Rahmat katta. Ishtirokingizga Imron begida. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibasi bo'ldi. Albatta, homiyimiz Imzakfa kompaniyasi tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Ilmingiz yanada ziyoda bo'lsin, ishtirok etganingiz uchun yana bir karra rahmat deb qolamiz. Rahmat katta. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Demak do'stlar, mana ilmimizda ko'rsatuvning navbatdagi soni Arslonbobda bo'lib o'tdi. O'zingiz ko'rganingizdek, juda ham ko'plagan ishtirokchilar ishtirok etishdi. Sovg'alarini olgan ishtirokchilarning soni ham kam emas. Nima bo'lgan taqdirda ham bugun ko'rsatuvimizni yakunlashimiz kerak bo'ladi, chunki mana o'zingiz ko'rganingizdek, havo biroz salqin, sovuq tushganligi bois hozir sharshara bo'yida odam deyarli qolgani yo'q. Shu bois ko'rsatuvimizni yakunlashga qaror qildik. Ko'rsatuvimizda ishtirok etgan barcha aka-ukalarimizga albatta o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Jodiy guruhimizda xizmat qilayotgan akalar, ukalar, opalar, singillar hamma-hammalariga minnatdorchiligimni shaxsan izhor etmoqchiman. Demak do'stlar, keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Arslonbob. Arslonbob Qirg'iziston Respublikasi Jalolobod oblastining Bozorqo'rg'on rayoniga qarashli, butun sayyohlarni o'ziga jalb qilayotgan go'zal manzarali tabiat qo'ynida joylashgan bir qishloq. Shuningdek, u dam olish maskani hamdir. Arslonbob Bishkekdan 690 km uzoqlikda joylashgan tog'lik hudud bo'lib, dengiz sathidan 1600 metr tepalikda joylashgan. Maydoni esa 43 km kvadratdan iboratdir. Hududning asosiy qismi yong'oqli o'rmonlardan tashkil qilinib, o'rmon hududi 609 ming gektardan iborat. Aholisining soni esa 2009-yilgi ma'lumotlarga ko'ra 11291 kishini tashkil qiladi. Arslonbob aholisi 1936-yildan beri o'rmonchilik, yong'oqchilik, chorvachilik va dehqonchilik bilan shug'ullanib kelishadi. Arslonbobda asosan ikki sharshara mavjud. Katta sharshara va kichik sharshara. Sharsharaga suv asosan Boboshota tizmi tog'laridagi muzliklardan erib tushadi. Katta sharsharaning uzunligi 80 metrni tashkil qiladi. Kichik sharshara esa taxminan 35 metrdan iborat. Ikki sharshara va butun Arslonbobdagi mavjud go'zal tabiat o'zining jozibadorligi bilan kishini o'ziga rom qiladi.